Assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan shukur. Tak dostlar, bugün sizlarga 700 kilik bagni tushuntirib o'tmoqchiman. To'g'risi 500 ta odam bo'lishi qiyin. Xudo bersa beradi. Bermasa mayitgan bilan baribir bermasa kerak. Shuning uchun xudo bersa ko'ramiz. Xudo xolasa bilmadim, taqdirimizda shunaqa blogerchi yozilgan bo'lsa, balkim berar, bo'lmasa baribir buna sır bok kap gitmesin. Sılağa hem Uzbekistan'da paddeşe buladı. Hoş bu bagını ben sılağa kürsatıp otmayayım ben. Sebep bu hazır. Ben oynayış niyetim var bu oyunda. Sosyal seviyede oynayış niyetim var. Ne desem bu hazır. Ben sılağa kürsatıp otsam. Ben yekip geçişim mümkün. Yani bag yüz bop geçişim mümkün. Bunlar sana o hazır sılağa Uzbekçe kapı çüntüremem. Çünkü Rusla, Rusça kılıp sergin abi. İşara bir varsa ben Ruslan'ı bilhassa kanakalgini vapşi göt göt sözü Xorazmçadan olingan bo'lib o'sha götligini hoş xullas bu narsa masalaga og'zaki tushuntirib o'taman. Korotchi bu narsa har soat berilmaydi, lekin do'stlar mana shu gaplarni men og'zaki aniq sizlarga lo'nda qilib tushuntiraman, lekin sizlar bilaman, lekin addushi jigarlarim bor, like bosib kommentariya qoldirib turganlar, obuna bo'lib turganlar bor. Iloji bo'lsa like bosmagan odamlar, shu bosmay turib ko'rib o'tirganlar ham bor, yo'q emas. O'shalar kanalga obuna bo'lib qo'yib, videoga like bosib tursalar, men sizlarga poddesha qilishda davom etaman. Bu video kamida ishonaveringlar 100 ming like yig'ishga arziydigan video. Çünkü bu narsa sizni minusga kirishingizga ishlamaydi, faqat plusga kirishingizga ishlaydi. Xo'sh, nima desam bo'ladi? Hozir birinchi tushuntiradigan narsam, bu narsa har soat beradigan narsa emas, 3 soatda beradigan narsa. Biladiganlar kommentariyada yozib o'tirmasin. Aniq uni anaqa Ruscha qilib yoki boshqacha qilib, masalan Diarbi Xati Platinumda o'sha вообще ko'tlik qilyapti. O'sha deb to'g'risi aytaman, Platinum seriyadan ketdim. O'sha sabab bu videoni olyapman. Sababi Diarbi Xati mavzum video qilaman, u bu deyapti-da. Shunda men o'zimnikinda birinchi chiqarishni xohlayapman. To'g'risi doim ikkinchi bo'lish yoqmaydi menga. Kimnidir orqasida bo'lishni yoki kimnidir soyasida bo'lishni istamayman. Shuning uchun doim birinchi bo'lishga harakat qilaman. O'sh, buni qanaqa svetga bo'yasak ekan? Kallabab shu narsaga tortyapti-da. Normalni bir brigada, eski bir mafiyanskiy klishida buni boshgacha yaqilib. Uqmashchi. Korotchi, birinchi qiladigan ishlaringiz, sumka Gucci 275 mingmi, shunaqa vers xildan olasizlar. Ili Aksichni gitara 300 minglik kosi, 500 minglik kosi, 1 millionlik kos narxli. Men sizlarga video ko'rsatgan paytimda 1 millionlik gitarani uchirib yubordim. Nima deb uchirib yubordim? Aukda. Auk nima degan bildinglar? Yujniyda joylashgan. Polisevskiyni yonida joylashgan. Hozir men sizlarga sargina aytib yuborsam, to'g'risi bilmayman, nimadir bo'lib qolishi mumkin-da. To'g'ri, вообще qo'rqyapman. Chunki partiya bu akkauntim 11 levelda. Kamida 10 ertaga 12 level bo'ladi. Shunga sal qo'rquv bor. Так. U korotchi, o'sha men 1 millionlik go'sli gitarani oldim, aukka qo'ydim. Любой narxni qo'yasizlar, любой narxni qo'yasizlar. Keyin soatga qaraysizlar, masalan 18.00 da qo'ydinglar. 3 soatdan keyin o'sha narsa uchadi ko'zga. 70% sizlarga keladi. Xo'sh, bu narsa qanday bo'ladi? U narsani qo'ygandan keyin maskrasi yoqdi menga. Korotchi, to'g'risi men chalg'iyapman, bir zot to'xtab turaman. Xo'sh, aukka qo'yganlaringizdan keyin qo'yishni ham ko'rsatmayman. Oson narsa, qo'yishni bilmayman deb yurmanglar. Oson narsa qo'yasizlar,
magazinga borasizlar, inventarni polni to'ldirasiz, masalan, VIP bo'lmasa 52 ellik qilib to'ldirasizlar. Messi ham qolmasin, kilogram ham qolmasin. 52 ellik. VIP bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Polni to'ldiringlar. SIM karta bilan to'ldirasizlar. Polni to'ldirib tashlanglar. Hech narsa qolmasin. Polni to'ldiringlar. Polni. Kommentariyada u buni aqlashish kerak edi, buni qilishaymi deb savol berib o'tirmanglar. Polni to'ldirasizlar. Polni to'ldirganingizdan keyin soatga qaraysa 18 da qo'y 18:00 da qo'ygan bo'lsanglar 17 18 19 20 21:00 da 21:00 da bo'ldi. 21:00 da o'sha narsa inventariyga sig'magandan sistemni bilmadim bugmi bu nima bu yoki o'zlar shunaqa ishlayapti qo'yishgan. O'sha narsa go'skga uchadi. Go'skga uchadi. 1 millionlik gitara 700 ming uchadi. 500 minglik gitara 300 ga uchadi. 300 go'stik gitara 210 ming uchadi. Biz men nimadan foydalanaman? Men to'g'ri Gucci'dan foydalanaman. Gucci chunki arzonroq, topsa bo'ladi. 30 ming, 40 ming, 50 ming atrofida o'sha narsa masalan 195 mingga uchaveradi. Sizga mana shu foyda. Bir kunda 5 marta ulgursanglar bo'ladi. Masalan 10 soat 10 ta ochilsa, 15 o'tganda, 10 o'tganda, 15 o'tganda qo'ysanglar 12, 11 shu xullas kamida 5 marta sotishga vaqtingiz bo'ladi. Men shuni narsani Platinum serveridan qildim, bu serverdan qildim. Hamma serverda qisqa bo'ladi, hamma serverda qisqa bo'ladi. Prosta bu narsani ko'pchilik bolalar Abdulhamid yoki boshqalar menga aytmang, xudush aka, axir bizning nomimiz olib qo'yapsiz deb so'kmanglar iltimos. Abdulhamid ko'rib turgan bo'lsang, so'kma, chunki ayb menda emas, ayb Dimada. Dima etdi, xudush aka, men o'zim chiqaraman, u bu deb ko'tlik qilyapti. Ko'pchilik faqat meni ko't deb o'ylayapti, chunki uni hech kim sen yomonsan demayapti, chunki u admin axir, u admin. Admin bo'lgandan keyin uni ko'tini yalayapti, shunday ko'pchilik. To'g'risi aytaman, shu Dima shunaqa qilgandan keyin menga to'g'risi yomon alam qildi-da. Men qilaman uni, bu u bu deb. Men nima deb idea qilmoqchi bo'lsam, darrov Dima oraga suqilib oladi, o'sha narsa men qilaman deb tirayapti. Qarotchi bolalar o'shanaqasi qilib go'stga uchirish va hech qanaqa bug bir soatda bo'lmaydi, 3 soatda bitta qisa oladi. O'sha narsa ham xullas asosiysi inventarlar to'la bo'lsin. Vay bile, biznes yordilam. Problem ayı, vahşi yegen gayle de bu maşinde. Bu maşina vahşi çotki maşin. Sılaya maslakat birama şu maşina olsayla. Vahşi upravlena çotki ma. Pas ettirirgen iken diye bu. Çünkü kompot bop aldım ben bunu maşinanı. Bugün ozda doğrusu bu arada 1 milyon 300 minusya kirip gittim. Moto yürüyordu, yürüyordum. 1 milyon 800'lik moto bilersem Ducati Super Sport diye. Oşan yürüyordum. Bittesi geldi, bu çayda doğum bu arada. Saniye pel diyen yiban karasan oyunun iki bir xil oyunun iki bir xil keyin dubu 300 dedi bu oldu deb bosib yorpman bela kvartira ekan deb olla vapshe minusga kirib ketdim to'g'risi kvartira ham o'zbek familiya ochildi bunda obzor qilaman o'shanga kvartira ham berib yubordim to'g'risi vapshe bo'lib ketdim deb Karotchi bolalar like bosib qo'llab-quvvatlab turmasanglar bo'lmaydi. O 220 bo'ladi mash. Mestamiz yo'q. Mana mestamman to'lib yotibdi. O'sha narsa menda ham. Hozir nimani uday qilsa ekan. Nimani. Tok optichka. Karotchi shunaqa qilib masalan menda ko'rib turganlaringizdek bitta gitara, bitta Gucci bor. Bu gitaramız 210 uchadi, Gucci esa 195 ming uchadi. Endi bu narsalar ertaga mana shu narsalarni olib ham to'ldirib olsanglar bo'ladi. Mana bu narsani olib to'ldirib olsanglar ham bo'ladi. Qarotchi, bolalar hammaga omad. O'sha narsa qilib shu xullas sizlarga foyda bo'lsin deb qildim. To'g'ri, kelib boshqa narsaga tortib qolyapti. Chunki ishda o'tirganda-ku, yonimda odamlar bor. Qarotchi bolalar hammaga omad, shunaqa qilib uchrasizlar, shunaqa qilib bag.
kimgadir o'rgatishdan oldin masalan meni kanalimni taklif qilinglar, masalan xudush brat o'rgatdi, mana shu shundan ko'rdim deb hech bo'lmasa kanalga obunachi yig'ishda yordam berib olinglar. Chunki men sizlarga vobshe kerak narsa. Masalan, qaranglar-da bolalar. Bir kunda masalan bitta 1 million gitara uchursanglar 700 000 de. Masalan 5ta uchsa oladi. 5ta. Agarda Gucci'dan 5ta qilsanglar 1 million. 1 millionda masalan sizlar yozib shu video ichidan 10 minut ko'rdinglar mana shuni. Bir kunda 1 million ishlashni ishlamasdan ishlashni o'rgatdim. Bu degani masalan vid sotaman deyotgan bo'lsanglar ham qancha bo'lyapti vid? 20 000 bo'lyapti, to'g'ri emasmi? Bola shuncha qo'llab-quvvatlab obuna bo'lib turmasanglar bo'lmaydi. Abdushi bola qaytaraman. Uqbla shuncha pul ketdimi? Yibat. Voy yiba. Ha, kratka u buga ha. 300 000. 100 000 ketibdi deb bildi. Nomeda vapshe ketadigan. Qarochi bolalar, men sizlarga og'zaki tushuntirib o'tdim, chunki hozir men auksion orqamda turibdi. Men bitta yopib, men buda kalladan ko'rsataman mana masjidda. Qarochi bolalar, hammaga omad, o'sha gap. Like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasa, bugun kallam vapshe joyda emas, chunki ishda edim, charchadim bugun. Qarochi o'sha gap. Tushunmaganlar videoni boshidan eshitib tushunib olsin. Bu narsani ko'rsatsam, men bangga kirib ketaman-da. Hammaga omad.